Konsepsiyada mehnat muhojirlari oqimi Rossiyada tobora qisqarayotgan ishchi kuchi o'rnini to'ldiruvchi omil ekani tan olingan. Hujjatda shuningdek 2015-yilga qadar Rossiyaga mehnat muhojirlari oqimini yiliga 200 mingga oshirib borish va mamlakatga doimiy kelib ishlovchilarni rag'batlantirish ham ko'zda tutilgan. Rossiyaning joriy qonunchiligiga ko'ra, kelganda ishchilar mamlakatga faqat qisqa muddatga kelib ishlashi va har qaysi mehnat muhojiri bilan ish beruvchi uzog'i bilan 1 yilga shartnoma imzolashi mumkin. Yangi konsepsiya esa Rossiyada doimiy ishlash istagida bo'lgan, Rossiya jamiyatiga integratsiyalashishni istagan mehnat muhojirlari oqimini rag'batlantirishga qaratilgan qonunlarni qabul qilishni taqozo etadi. 2020-yildan esa migratsiya oqimini yiliga 250 mingga oshirishni va ko'proq yuqori malakali ishchilarni jalb etish rejalangan. Mutaxassislarga ko'ra, Rossiyada ishchi kuchi kamayishi oldini olish uchun yaqin 20 yilda 12 million mehnat muhojiri jalb etilishi lozim bo'ladi. Nihoyat hukumat migratsiyani ijobiy hol sifatida tan olishni boshladi, deydi Moskvadagi migrant ishchilar huquqlarini himoya qiluvchi markaz rahbari Bahrom Hamroyev. Yilda, bir yilda millionga yaqin ishchi kuchi yetmayapti Rossiyani o'zini xalqiga. Agar Rossiyani faqat o'zini o'zbek va tojik bo'lmaganda bu yerda, men to'g'risini aytaman sizga, Rossiyani mana shu yerda, men hozir men turgan joy Moskvaning markazi Novosvobodskiy metro oldida turibman, eng katta binolar qurilgan, mana shularni hammasida o'zbeklar, tojik buni qatga tortirgan bu imoratlarni. Buni Rossiya xalqini birontasi ham qilmaydi bu ishni. Mehnat muhojirlari O'zbekiston, Tojikiston xalqi berdi. O'lganlar qancha bu binoni quraman deb qanchalar o'lib ketgan. Rossiyaga yiliga 13-14 million xorijlik keladi. Ulardan 80%ga yaqinini MDH davlatlari fuqarolari, jumladan o'zbekistonliklar tashkil etadi. Mamlakatda shuningdek yana 5 millionga yaqin noqonuniy muhojir ham bor. O'z ro'zg'orini tebratish uchun Rossiyada ter to'kayotgan o'zbekistonliklar aksari ro'yxatdan o'tmay ishlashi bois ular soni haqida aniq raqamlar yo'q. Norasmiy manbalarga ko'ra, Rossiyada ishlovchi o'zbekistonliklar soni 5-6 million atrofida. Rossiya rasmiylari mehnat muhojirlari jalb etilishi lozimligini tan olishsa-da, jamiyatda ularga bo'lgan munosabat hamon murakkabligicha qolayotir. Asosan Markaziy Osiyo mamlakatlaridan kelgan mehnat muhojirlari Rossiyada aksariyat holatlarda kam ish haqi to'lanadigan, mahalliy aholi o'ziga ep ko'rmaydigan qora ishlarni bajarishadi va deyarli har qadamda kamsishga duchor bo'lishadi. Avvalroq Rossiya Federal migratsiya xizmati mamlakatda ishlagani kelayotgan mehnat muhojirlari uchun rus tilidan yagona davlat imtihoniga o'xshash imtihon joriy etish masalasini ko'rib chiqayotganini bildirgandi. Federal migratsiya xizmatiga ko'ra, Rossiyaga muhojirlar oqimining 22% Ukraina, 14% O'zbekiston, 11% Qozog'iston, 7% Tojikiston va 5% Qirg'iziston hissasiga to'g'ri kelmoqda. Mustaqil tahlilchilar kecha aynan mehnat muhojirlari oilalariga yuborayotgan pul jo'natmalari O'zbekiston iqtisodini defoltdan qutqarmoqda va jamiyatdagi taranglikni yumshatuvchi omil bo'lib xizmat qilmoqda. O'zbekiston hukumati, Tojikiston hukumati bu xalqni ketidan yashayapti. Bu xalq jo'natayotgan pullar evaziga O'zbekiston bugun O'zbekistonda tinchlik bo'layotgan sababini bilaymi? O'zbekiston Tojikistonga stabillik, ya'ni osoyishtalikni ta'min qilib beradigan gastarbayterlar, mana shu yerdan borayotgan pullar evaziga osoyishtalik bor. Men sizga aytaman, 3 oy pul bormasa Rossiyadan, 3 oy arab bahori hech gap emas. Rossiya Markaziy bankiga ko'ra, joriy yilning 1-choragida Rossiyadan O'zbekistonga jami 85 million dollar jo'natilgan. Bu o'tgan yilning ayni shu davriga qaraganda 20 millionga ko'pdir.